Ora-orada. Orada ozroq bilgandek bo'ladi. Ozroq Operatsiyadan keyin qandaydir. qanaqa o'zgarish? Yaxshi tomongami, yomon tomongami? Oldin o'zimdan og'riq bo'lmagan operatsiyadan oldin. Hozir endi ozroq shu nimadir, nima desam, Qadalganga o'xshab Hozir- turadi. Miyaga seziladigan Og'rig'i bor. og'riq bo'lib turadi har zamon. Qani, birinchi hozir. Turbangizni rentgen qildirmagansiz? Turba rentgen ham qildirganman. Ha, ko'ring. Aprelda 2 yil bo'ladi, lekin oldinroq. Rossiyada olgan назначения larni ham olib kelganman man. Rossiyani qaysi shaharida yashaydinglar? Sochida. Voy, yo. Qolmabsizlar o'sha yerda, eng jannat joyi. Bugun yomon uyga ketamiz deb chiroqcha sog'indi mehnalarni.